19-ci məsələ. Bu məsələni oxuyumuz. CA və DB doğru çizikler o noktada kesişir. Eğer AB CD'ye paralel olsa, OA 3'ye, OB 4'ye, AS'ı 1,5'ye teng olsa, BD'ni topin. O məsələni yine qaytadan oxuyumuz da, yine çizmelerini çizip baramız. CA və DB doğru çizikler o noktada kesişir. Demek iki tane doğru çizik kesişerken bir noktada. Demek bir tane noktada kesişer. O noktada kesişerdi. İki tane doğru çizik aldık. Biri CA. CA ikincisi DB. DB. Yani doğru çizikler o noktada kesişer. Agar AB paralel CD, AB CD'ye paralel bo'lish kerak ekan. Demek, mana bu yerda ozgina tuzatish kiritamiz. Shu sababli chizmalarni birdaniga to'g'ri chizish oson bo'larmaydi. Odatda masalani yechayotganda chizmani to'g'rilab boramiz. Mana D nuqtani mana bu yerga ko'chirdim, paralelligini paralel qilib. Hop. Paralel bo'lsa, OA 3 ga teng bo'lsa, OA 3 ga teng ekan. Mana bu kesma 3 ga teng ekan. OB 4 ga teng ekan. Hop, bizda mana bu kesma bundan ko'ra uzunroq o'xshayapti. Lekin mayli, masala yechish uchun biz hozir nisbatan 3 burchaklarni o'xshashligidan foydalanamiz. AS 1,5. Mana bu kesma 1,5 ga teng ekan. BD'ni toping. Mana bu kesmani toping. Mana x bilan belgilab qo'yaylik. Ana masalani o'qib, masalada bor narsani biz chizmaga ko'chirdik. Hop, endi mana bu ikkita to'g'ri chiziq paralel. Mana bu kesma bu kesmaga paralel. Bu kesma 3 ga teng, mana bu kesma 1,5, bu 4 ga teng, buni topish kerak. DB'ni toping. Endi masalani yechamiz. Bu yerda ikkita uchburchakni ko'rishimiz mumkin. Mana bu uchburchak va katta uchburchak. Ular o'xshash bo'ladimi yoki yo'qmi? Buning uchun biz burchaklarini ko'ramiz. Mana bu burchak umumiy, har ikkalasi uchun ham. Demak, bittadan burchaklari teng. Endi yana bir teng burchaklari bormi? Bor. Mana bu ikkita kesma paralel ekanligidan foydalanib biz mana bu burchak, mana bu burchakka teng ekanini ayta olamiz. Bu burçak bu burçakga teng bo'ladi. Hop, demak o'xshashligini topdik. Birinchi uch burchagining ikkita burchagi, ikkinchi katta uch burchagining ikkita burchagiga teng bo'lyapti mos ravishda. Demak ular o'xshash bo'ladi. O'xshashligini ham topdik. Endi tenglama yozamiz. Gap nima haqida ketyapti? Gap mana bu xx kesma haqida ketyapti. Demak shuni o'z ichiga oluvchi bitta tenglik yozsak yetarli. Hop, x katta uchburchakni x ni o'z ichiga oluvchi tomoni. Mayli, kelinglar kichik uchburchakning tomonini yozaylik. 3 va 4 berilgan tomonlari 3, mahrajini bo'sh qoldiraman, 4. Mahrajini bo'sh qoldiraman. 3 ga mos keluvchi katta uchburchakning tomoni 3, mana belgilanmagan burchak qarshisida yotibdi. Katta uchburchakda bu burchak qarshisida 3 qo'shuv 1,5, ya'ni 4,5 yotibdi. Endi 4. 4 ga mos tomonni topamiz. 4 mana bu burchak qarshisida yotibdi. Bu burchakka teng burchak, mana bu burchak. Bu burchak qarshisida katta uch burchagini mana bu tomon yotibdi. Bu tomon 4 qo'shuv x ga teng. Demak mana bu yerda 4 qo'shuv x bo'lar ekan. O tenglik hosil qildik. Tenglamadan x ni topamiz. Ana karra qilib ko'paytiramiz. Buni bunga ko'paytiramiz. Bunu 3'ye köpaytırsak 12 koşu 3x. 4'ne bunu köpaytıramız. 2'ye köpaytırsak 9, yani 2'ye köpaytırsak 18. 12'ni oyun tamamen gördüğü zaman 3x deyin 18 minus 12 6 buladı. X deyin 2'ye. Şunu da yakalım cevap. BD kesme 2'ye deyin eken. Nabattaki mesela
ABC üçburchakning AC tomonida D nuqta olingan. Agar AD 7 ga, DC 9 ga, burchak ABC burchak BDC ga teng bo'lsa, u holda BC tomonini toping. Xo'p, demak ABC üçburchagini chizamiz. Birorta üçburchak chizamiz ABC. A B C chizdik. AC tomonida D nuqta olingan. Demak bir yerda D nuqta olinib qayerdadir. D nuqtani olamiz. DC 9 ga teng, AD 7 ga teng, 7 ga 9 ga teng. Demak 7 bo'lsa, bu tomonroqda bo'ladi. D nuqta. Demak mana bu 7 ga teng, bu kesma 9 ga teng. Xo'p. Burchak ABC burchak BDC ga teng. Burchak ABC, ya'ni mana bu burchak. Burchak BDC ga teng. Demak, B bilan D ni tutashtiramiz. Mana bu burchakka teng ekan. Demak, B burchak mana bu burchakka teng ekan. BC tomonini toping. BC tomonini toping. Mana bu tomonini topamiz. X berilganlarni biz chizmada belgilab chiqdik, yozib chiqdik. Endi masalan masalani ichiga o'tamiz. Demak, birorta narsa qolib ketmasligi kerak. Odatda masalalarda ortiqcha narsa berilmaydi. Berilgan narsalardan hamma shartlardan foydalanishimiz kerak. ABC uchburchak chizdik, AC tomonida D nuqta oldik. Agar AD 7 belgiladik, DC 9 belgiladik, burchaklar tengligini ham ifodaladik, mana bir xil belgi qo'ydik. BC tomonini toping. Mana BC tomonga x yozib qo'ydik. Endi buni matnni bir chetga olamanda, endi mana bu chizmani qarayman. Chizmadan x ni topaman. Endi qanaqa yo'li bor? Mana hozir uch burchaklarning o'xshashligini o'tyapmiz. O'xshashlikka tushadimi? Uning uchun mana burchaklarni qaraymiz. Mana katta uch burchak bilan mana bu ikkita uch burchakdan birortasini qaraylik. Mana bu yerda bitta burchak teng. Yana bittadan burchagi tengmi? Teng. Mana bu burchakni olishimiz mumkin, C burchagini. C burchak har ikkala uch burchagi uchun ham umumiy. Mana B, C, D uch burchagi uchun ham burchak. Xuddi shu burchak A, B, C uch burchagi uchun ham burchak. Demak, bitta burchagi umumiy. Bundan tashqari mana bu bitta burchaklari teng. Bu burchak bu burchakka teng. Ya'ni mana bu burchakka teng. B burchakka teng. D burchak mana bu burchak. Demak, kichik uchburchakning ikkita burchagi katta uchburchakning ikkita burchagiga teng bo'lyapti. Demak, kichik uchburchak mana bu BDC uchburchak katta ABC uchburchakka o'xshash ekan. Endi kichik uchburchakning tomonlarini yozaylik. Bu yerda so'z nima haqida ketyapti? X va 9 haqida gap ketyapti. Demak, kichik uchburchakning X va 9 tomonlarini suratga yozamiz. Endi makhrajiga nimalarni yozamiz? Makhrajiga katta uch burchakning tomonlarini yozaylik. Va mana bu burchak qarshisida x va bitta xuddi shu burchakni men katta uch burchakdan topaman. Mana B burchak. Bu burchak qarshisida katta uch burchakda mana bu AC tomon yotibdi. AC tomon 7 qo'shib 9, ya'ni 16. Demak x ni makhrajiga 16 yozaman. Navbatdagisi. Demak, bu burchakni qarshisidagini yozdim. Endi belgilanmagan 9 tomon. 9 tomon mana kichik uch burchakda. Mana bu burchak qarshisida yotibdi. Xuddi shu burchak katta uch burchakda qaysi biri bo'ladi? Mana bu burchak bo'ladi. Chunki mana bu ikkita burchak unga teng. Demak, uchinchi burchak mana bu bo'ladi. Bu uchinchi burchagi bu uchinchi burchakka teng bo'ladi. Va 9 tomon mana bu burchak qarshisida yotibdi. Xuddi shu burchakni katta uch burchakdan topaman, uni qarshisidagi tomon x. Demak, 9 ning makhrajida x bo'lishi kerak ekan. Ana tenglikni yozdik. Endi tenglikni yechish qiyin emas. X ko'paytirib x. X kvadrat 16 ko'paytirib 9.
Yıldız çıkaramız. Hesaplamasından da yıldız çıkaramız da 4 köpaytırıp 3 buladı. Bu 12 buladı. Şunu da yıkılıp cevap B'si tamam. Yani X kesme 12'ye teyin.